Aroba qushimiz. O'sha Makkani qutqargan qush aroba qush. Bolasi ekan, hali uchalgani yo'q. Biz uyimizga kelib qolibdi. Bunga suv, non, hamma yo'q beryapti qizim, a? Boqyapsizmi? Yo'q, qoqqanim yo'q. Ha? Ha, bo'pti. Boqyapsizmi? Suv beryapsizmi unga? Bering. Voy voy voy, teshikka kirib ketaman deyapti. Bering, bering, bering. Bering. Yelkamga chiqarib qo'ying. Futbolkangizga kirib qolibsiz. Keling, yelkangizga chiqarib qo'ying. Bu chichib ketdi hozir bu. Ha, sovet qachon? Ha, juda kichkinasi ekan. Kechasi bilan uyimizda yurdi. Nima bilan boqyapsiz buni? Ha? Nima bilan boqyapsiz? Suvli non bilan. Suvli non bilan. Don bermayapsizmi? Ha? Don bermayapsizmi bunga? Yo'q. Ha? Suv yeyapti, non yeyapti. Bering. Bering dedim. To'xta, to'xta, o'zim qo'yib qo'yaman. Bering.